Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala habibina Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vela ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kadırdallar, hürmetli aka ukalar, opa singillar. Bir kança müddet teneffüs bulup qogan suhbetlerimizni inşallah bugün yine yangitdan başlaymiz. İnşallah Telegram kanalımızda Abror Muhtar Ali Telegram kanalımızda savol berish imkoniyatimiz bor. Facebook'da canlı muloqotni ham yoqib qo'ydik. Facebook'dagi canlı muloqotda izohlarda ham bazı savol javoblarni ko'rish imkoniyat bo'lsa, javob berib ketish harakatida bo'lamiz. Alloh nasib qilsa. Xo'p, dolzarb mavzular to'g'risida to'xtalib o'tgan o'rinlarimiz bor. Facebook'da ovoz yaxshi kelyapti shekilli, xudo xohlasa. Ovoz yaxshi, ovoz yo'q degan yozuv yo'q. Dolzarb masalalar, dolzarb mavzularni birin-ketin gapirib o'tganidek, Haq subhanahu va taolo barchamizni o'zi haq yo'lda sobit qilsin. Hozirgi kunda O'zbekistonda bo'layotgan yaxshi ishlar shukrga sabab bo'ladigan ishlarimiz ko'p. Alloh taolo bu shukrga sabab bo'ladigan ishlarimizni yanada ko'paytirishligini o'zidan so'rab qolamiz. Haq subhanahu va taolo shukrga sabab bo'ladigan ishlardan shukr talab qiladi. Ya'ni shukr talab qiladiki, va in shakartum la azidannakum deydi. Agar shukr qilsanglar, ziyoda qilaman deydi. وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ اگر küfranı nimet nankörlik kıladigen bu seyler nimetlerden yüz uguladigen bu seyler azabım kattı deydi. Yani nankörlükke demek azab var. Nankörlükke nisbeten Hak Subhanahu ve Teala'nın intikamı var. Allah Teala bizni şükür kuluçu bandalardan buluşumuzu nasip kılsın. Sabr uchun birodarlar avvalo imtihonlar lozim bo'ladi. Imtihon ham bo'ladi insonning hayotida. Musulmon odam hayotida imtihonlarga ro'baro bo'lganda keyin sabr qilish kerak. Ba'zi asarlarda keladi, sahobalar sabr so'raganlarida payg'ambar alayhisolatu vasallam sabr so'ramanglar, sabr so'rasanglar oldin musibat keladi, keyin sabr beradi Alloh taolo. Sizlar ofiyat so'ranglar deganlar. Afiyat o'sha shukrga sabab bo'ladigan ishlar, ne'mat so'rash. Ikki dunyoda saodat so'rash. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu sahobalar ichida eng yoshi ulug' sahoba bo'lganlar, eng oxirgi vafot etgan sahobalar sirasiga kiradilar. 100 ga yaqin umrlari 100 dan o'tgan, 100 dan oshib dunyodan o'tganlar. Shu kishini keksalik paytlarida ba'zi tobiyinlar kelib duo so'rashar ekan. Haqqimga duo qiling deganda Anas ibn Malik radiyallahu anhu Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahirati hasana ve qina azaban nar derkenler. Dünyada hem yaxshiliklarni bergin, Rabbimiz ahiratta hem yaxshiliklarni bergin, cehennem azabıdan bizlerini saklayın degen dua. Şunda dua soragan yigit biraz kamroq dua qilganga o'xshagan muomala qildi xullas. Ko'rinishidan o'zini tutishidan shunaqa bo'pti. Shunda Anas radhiyallohu anhu aytgan ekanlar: "Sen bu duoni past sanama. Dunyoda ham yaxshiliklarni hammasini qo'lga kiritish, oxiratda ham hamma yaxshiliklarni qo'lga kiritish, jahannamdan ozod bo'lishdan ortiq ne'mat yo'q. Hammasini so'radim senga" deganlar. Va buni Qur'on bizga o'rgatgan. Demak, dunyodagi yaxshiliklar ofiyat bilan bo'ladi o'zi aslida. Imtihonlar qachon bo'ladi? Imtihonlar İslam ümmetinin haq ekanligini isbatlaş ihtiyacı tug'ulsa, yani insanlarda Allah'a ihtiyacı yok. Allah Teala'ya ihtiyaç nisbatını vermeyemiz. Bendeler içi de bir insanlı yok ki, yani haq yolda ekanligini yok ki haq yolunun galip ekanligini Allah Teala isbatlaş uçun bazen Müslümanlarga musibet geldiradi. Nimaga? Musibet kelgan paytida Müslümanların safı aniq bo'ladi. Saflar ajraladi. Kim qaysi tarafta ekanligini e'lon qiladi. Kim qaysi joyda tushib qolayotganligini ko'rsatadi. Ana o'sha paytlarda musulmonlarda solih bo'lgan, muslih bo'lgan insonlarga shayton va uning lashkarlari tomonidan
musibetler yağdırıladı, tuhmetler yağdırıladı. Alal akıbet imanı bütün adamlar bu imtihandan sabır bilen, matanat bilen, hak yolda sabit duruşluk bilen yenge bütüp çıkardı. Ve batıl ahıllarını, akıbetleri berber rasvalik bilen tügeydi. Bunu hayatımızda, tarih silsilesinde, barca tafsir kitaplarımızda, barca sirat manakıb kitaplarında gördük, okuduk. Ve bunge okumagan takdirimizde hem imanımız sabit buluşluğuna mecburmiz. Çünkü mumun amantu billah degenden keyin sonra istikamet kılış gerek. Aytgan gapida turuş gerek. Haqda turuş ko'p taviz, ko'p evazlarni talab qiladi. Dünyada ko'p narsadan voz kechish kerak bo'lib qoladi. O'sha voz kechish o'rnida iymon salomat qolishligi kerak bo'ladi. Qisqaroq kirish yasadik. İnşallah savol-javoblarda belki yana dolzarb bilan mavzulardan gaplasharmiz. Xo'p, Ma'rufxon, Elshodbek birodarlarimiz, adminlarimiz guruhda demak, savol-javob uchun imkoniyat beramiz. Bir boshdan bera olasizlar dolzarb mavzularini. Iloji boricha do'stlar, Telegram kanalimizda nomingizni o'rniga savolingizni yozib qo'ysangiz afzal bo'lardi. O'sha savolga yarasha dolzarb mavzu olarak yani imkon berishimiz tezlashardi. Xo'p, qani bismillah boshladik. Bismillah. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Zarnigor Manmonboyeva degan prof. Mikrofonni bosib oling. Assalomu alaykum. Aleyküm selam, rahmetullahi barakatuhu. Elhamdülillah, usta siz bilen sohbet kuruş ki misler buldum. Avalan var Allah'a şükür. Selamat buluyorum. Kızıkarlı yok ki galat roh buluşu mümkün. Yani tüşte ilimli insanlarını kurup o insan nimadır birse kitap mesela mas o kitap hadiye kılsa bu kendi tüşke kıradı misal için ilahi tushmi yoki shaytoniy tushga kiradimi? Shu haqida anchadan beri o'zingizdan so'ramoqchi edim. Alhamdulillah, bog'lanib oldim sizga. Xo'p, tush haqida ko'p gapirganmiz. Tushning ta'biri to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyatlar bor. Tush payg'ambarlikning 46dan biri deganlar. Nabuvat to'xtagan, vahiy to'xtagan, lekin solih tush qolgan deganlar. Va ulamolar mana shu hadislarni o'rganib chiqib, tushning solih bo'lishligi to'g'risida xulosalarni aytishgan. Demak, tush 3ga bo'linadi. Birinchisi solih tushlar. Ar-ru'ya us-sodiqa deyiladi. Sodiq, solih tushlar. Ikkinchisi shaytoniy tushlar, uchinchisi inson o'ylab yotgan narsasini ko'rish. Hech narsa emas. Demak, shaytoniy tushlar qanday bo'ladi desa, shaytoniy tushlarda o'sha har turli vahimali holatlar, insonni ko'nglini xira qiladigan holatlar, shariatga nomuvofiq bo'lgan hodisalar bo'ladi. Shaytoniy tushlar shular. Bu shaytoniy tushlarni adabdan ziyoda, ya'ni adab chegarasidan tashqaridagi hodisalar ham bo'lishi mumkin. Erkak ayollarda bo'lib turadigan hodisalar. Bu hodisalarni payg'ambar alayhisolatu vasallam shaytoniy tush deganlar, kim shunaqa tush ko'rsa hech kimga aytmasin deganlar. Hech kimga aytmasin, unga vojib bo'lgan narsani qilsin bo'ldi. Va o'sha tushida o'ziga nisbatan shunaqangi yomonlik ehtimollarini ko'rsa shaytoniy tushlarni. Chap tomoniga qarab 3 marta tupurib, Allohumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu desin. O'zbekchasiga Allohim ko'rgan narsamning yomonligidan sening panohingni so'rayman desin. Bo'ldi. Shu bilan shaytoniy tushning muolajasi qilingan hisoblanadi. Endi rahmoniy tush. Qanday bo'ladi? Rahmoniy tush odatda tahorat bilan yotilgan, bomdodga yaqin, hali bomdod kirmasidan oldin, bomdodga yaqin tahajjud paytida ko'rilgan va insonni ko'zini o'ngida, xayolini o'ngida ochib qoladigan va qalbini, ko'nglini xushnud qiladigan tushga aytiladi. Buni hattoki bashorat ham deyiladi. Bashoratlar, mubashshorotlar ham deyiladi. Alloh subhanahu va taolo bandasini
Bazen mükafatlar, mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı tüşte görüş. Mükafat bu bende için. Sahabelerini görüş, ulemalarını görüş, yani ötken ulemalarımızını. Ve şu milletke yani kalbini husnut kıladigen, yakşı işlerge sebep boladigen tüşlerini görüş, bu sadıka tüş değil. Ona kadar tüşlerini görse ne mi kılınadı? Onu da tüşlerini körgende hem ilacı bar içe köpçülükke doğru kegen adamge aitmezlik gerek. Kadımda bizde Özbeklerde acayip makal var. Ne deyildi? Çünkü suge ait deydi. Bu biraz yani metaforaga okşagen narsa da, lekin tüşünü insanlarga aitçilikte ihtiyat buluş gerek. İlimli adamge, tüşünü tabirini biledigen adamge, en yakın otangizge, onangizge aytishingizda zararı yok. Nimaga? Ular sizga zaten hasad qilmaydi. Ota ona bolasiga hasad qilmaydi. Ulamolar tushning tabiri to'g'risida ma'lumoti bo'lsa, ular bu tabirga nisbatan to'g'ri yo'lni aytadi. Har kimga aytib ketaverishlikda tushga ko'z tegishligi bor. Hasad orqali o'sha tushning barakotidan mahrum bo'lib qolish bor. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhissalotu vassalomning qissalarini nozil qilar ekan, Yusuf alayhissalotu vassalomning tushlari bilan boshlaydi hodisani. İz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. İz qala Yusuf. Eslen ey Muhammed aleyhisselam, eslatin ey Muhammed aleyhisselam, Yusuf otasiga degan edi. Nima degan edi? Ya abati, ey otaginam, inni ra'aytu ahada ashara kawkaba. Men albatta 11 ta yulduzni ko'ryapman. Ahada ashara kawkaba. Wash-shamsa wal-qamara. Quyosh va oyni ko'rdim. Ra'aytuhum li sajidin, menga sajda qilib turganlarini ko'rdim deyapti. Yusuf otasiga ko'rgan tushini aytyapti. Tush oddiy emas. Shunda otalari nima degan? Qola ya bunayya, ey o'g'ilcham, la taqusus ru'yaka ala ikhwatik. Birodarlaringa, aka-ukalaringa bu tushingni qissa qilib berma, aytma. Nimaga? Fayakidu laka kayda, agar aytib bersang ular senga xiyla qilishadi, makr qilishadi, senga nisbatan yomonlik qilib qo'yishlari mumkin. Mana shu oyatdan kelib chiqib ulamolar keltirib aytishadi, tushni hammaga aytilmaydi, hasad qilishi mumkin bo'lgan odamga zotan aytilmaydi, ahli ilmlarga aytishi mumkin. Endi sizni tushingizga keldik. Sizni tushingiz balki o'ylab yotganingiz bo'lishi ham mumkin, chunki zamonamizdagi siz ahli ilm deb o'ylayotgan odamlarni hali oqibati ma'lum emas. İnşallah deb umid qilinadi. Yaxshi insonlarga nisbatan duoda bo'lamiz. Ummatga, millatga xizmat qilayotgan ulamolarni haqida yaxshi gumonni aytamiz. Lekin aniq shu odam najot topgan odam deya olmaymiz. Shuning uchun hali yuqorida aytdim, o'tib ketgan ulamolarimiz to'g'risida gumonimiz g'olib bo'ladi. Ular to'g'risida ular manziliga yetib oldi. Qilgan xizmatlarining samarasini ummat ko'rdi, haqlarida duo qilishlikka haqli insonlar bo'ldi ular. Biz dunyoda yashab turarkanmiz, tirik inson o'laroq imtihondan xoli emasmiz hammamiz. Zotan shunday bo'lgandan keyin inson ba'zan shu ko'rib turgan, o'zi ishqivoz bo'lgan, ya'ni ko'p vaqtini ajratgan narsalarini o'ylab yotgan bo'lishi mumkin. O'shani ko'rsa, uni o'sha oddiy tush sifatida tasarruf bilsa bo'ladi. Mabodo masalan ahli solihlar bor, doim ibodatda, doim Allohni diniga xizmatda, Qur'on o'qigan, Qur'on o'qitgan, ilm o'rgatgan ulamolar bor. Bularni ko'rish to'g'risida zamonasining ulamosini ko'rish payg'ambar alayhissalotu vassalomning merosxo'rini ko'rish bilan teng, go'yoki Rasulullohni ko'rganday bo'pti degan ba'zi Shir'atul Islom degan kitob, boshqa bir kitoblarda shunaqangi misollarni keltirgan ulamolar. İnşallah yaxshi umid qilinadi. Ko'rgan tushingiz, kimdan kitob olayotgan bo'lsangiz, kitob yaxshilikka dalolat. Qur'oni Karimda Alloh taolo kitobni zikr qilgan. Zalikal kitob degan. Kitob.
bu yaxshilik ki ümmet bütün varlığı, güç, kuvvetini kitaptan aladı. Bu manada inşallah sizge yaxshilik ihtimalini ümit kılamız, dua kılamız. Allah Teala şüngizi sadık düşlerden borışını nasip kısın. Salamat olayım. Allah rahmet. İlmi ziyade bolsa rahmet. Salamat olayım. Ha. Muhammed Umar degen profil. Mikrofonu bas olayım. Muhammed Umar. Mikrofonu basıp yaparken siz. Muhammed Umar. Mikrofonu basıp yaparsınız. Başka gelebilir misiniz? Bahadır Baliyev degan profil. Ovoz yaxshi-yu, ovoz pas-pas yozishyapti bu yerda. Ovoz yaxshi birodarlar. Umar degan profil. Kim dediniz? Bahadır Baliyev? Bahadır Baliyev degan profil. Mikrofonni bosib gapirasiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ne yaşıyorsunuz? Elhamdülillah, rahmet. Elhamdülillah, siz bilen yaklaşacağım. Nasip kıldı, Allah'a şükür. Allah uzun nasip kılsın. Labbey. Sizden bu sabah da şu sorumu açıydım. Hop. Geçen bir internette bir hadis okup geldim. Bu şey numada ait geldi ki bir banda 3 cuma namoziga bormasa qalbi muhrlanadi deyilgandi-da. Hop. Hozir men Moskvada edim. İşlarim tufayli o'sha jumaga borish ozroq muammo bo'lyapti. Shu nima hadisga qanday amal qilish yo'lini nima qiynalayapman-da ozroq. Şunu soramakçı idim. Hop. Bu hadisini İmam İbni Muce Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh kumadan rivayet kılgan ekenler. Cabir İbni Abdullah eytediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem eytediler. Men terakel cum'ate thelâthen min gayri daruratin taba'allahu ala kalbihi. Kim cüm'ani 3 merte zaruratsız terk kılsa Allah onun kalbini kulüfleydi degen ekenler. Bu min gayri daruratin degen cümlesi var hadiste. Bana hadırsız hadis hakkında internette okup kaldım. Cüm'ani terk kılsa kalbini kulüplerken diyepsiz. Mananı şunu da düşünüyepsiz. Şunun için ulamalar eterdi ki hadisini manasını rivayet kılış caiz mez. Çünkü hadis degende biz neman düşünemiz? Biz hadis degende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin talimatlarını düşünemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin talimatları ne madese Allah'ın vahiyisi. Allah'ın neme kılışligini aytiyetken zat. Demek cümlelerge nihayette dakik itibar veriş gerek. Cümlelerge mana aytiyetken peytte hem asıl menbege bir müracaat koyuş gerek. Bu olmasa insanla haraçge çürede, fikh uzgarip getirdi. Meselenin mahiyeti başka tamamen burulup getirdi. Şunun için İslam hakkıda, din hakkıda, hadis hakkıda ve onu okup manasıge amal kılış hakkı da ulamaya ihtiyacımız var. Ha, cuma namazı farz. Kasten onu terk degen adamını 3 mertte terk kılsa Allah kalbini kupleydi degen hadis var. Kalbini kulufleşligi maddi meselemez bu. Manevi mevzadigi mesele.
Alloh subhanahu va taoloning rahmati bandalarga yalinib iltimos qilib berilmaydi. Unga biz yalinib, biz iltimos qilib erishishimiz kerak. Zotan shu iltimosimizni biz 3 marta qasddan 100 o'girish bilan to'g'ri tushuntira olmaymiz. Ya'ni noto'g'ri gapimizga nisbatan noto'g'ri amal qilib qo'ygan bo'lamiz. Shu ma'noda qulplaydi Alloh taolo. Lekin min g'ayri daruratin yoki boshqa bir rivoyat bor ekan, man taraka al jum'ata 3 marrati amdan qasddan. Qasddan tark qilsa qulplanadi. Lekin musofirda yurgan birodarlarimiz jum'aga borishga imkoniyati yo'q. U boradi o'zi, imkon bo'lsa boradi. Lekin imkoniyati yo'q, zarurat bor uni hayotida. O'sha qilayotgan ishi uni hayot mamot masalasi. Yoki jum'aga borish imkoniyati yo'q, jum'a masofasi uzoq. Borib kelguncha uni rizqidan, boshqa narsasidan, ko'p narsasidan unga xalaqit qiladi. Nima qiladi desa, o'rniga peshin o'qiydi. Juma kuni jamoat bo'lmaydi, yakka-yakka holda peshin o'qiydi. Demak, safarda yurganlar, o'zi musofirda yurgan odamlarga juma farz emas. O'qisa, peshinni o'rniga o'tadi, o'qimasa, o'rniga peshin o'qiydi. Peshin namozini o'qishligi jumani o'rniga o'tadi. Musofirda yurgan odam Endi masalani bilib qo'yish kerak, ilmiy amal qilsa bo'ladi. Labbay? hozir Jumaga borsa o'sha Jumani savobi yoziladi-da, to'g'rimi? Endi Albatta. Juma farz emas bo'lgani bilan farzni savobi nima bo'ladi? Shunday mi davom? Shunday aytdim uni. Musofir odamlarga juma farz emas, lekin o'qisa peshinni o'rniga o'tadi. Juma o'qigan savobini oladi. Xo'p. Domla, keyin yana bitta savolim bor edi. Shu bu narsani so'rashim xato bo'lishi ham mumkin, chunki internetda juda ham ma'lumotlar ko'p, lekin 2 kundan beri ko'ryapman, YouTube'dan to'g'risini topolmayapman, to'g'risini tushuna olmayapman. O'sha tahajjud vaqti bo'ladi-yu, o'sha kunning 3'ten 3. qismi mi? Shunaqa deyilgan, to'g'rimi? O'sha bomdod vaqti kirishigacha o'qisa bo'ladimi tahajjudni? O'sha 5 minut quyosh chiqishini nimasini hisobga olib 5 minut buyog'igacha bomdodga tahajjud o'qisa bo'ladi, to'g'rimi? Tahajjudni vaqti xufton namozidan keyin kishi uxlab o'rnidan tursa bomdodgacha hisoblanadi. Quyosh chiqquncha emas. Bomdod vaqti kirgunga qadar tahajjud vaqti hisoblanadi. Tushunarlimi? Tushunarli. Domla, rahmat Salomat kattakon. bo'ling. Ha. Alloh rozi bo'lsin. Sağ bo'ling. Ha. Hayotdan oliy maqsad degan profil. Alo, assalomu alaykum domla. Aleyküm selam rahmetullah. Yaxshimisiz domla? Alloh rozi bo'lsin Elhamdülillah. sizdan domla. Salomat bo'ling. Domla, ana zakot haqida savolim bor edi-da. Hop. Shu zakotni qanday chiqarsak bo'ladi, moldan, puldan, shuni bir ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi-da. Kitob o'qing, kitob. Kitob? Bu mavzu oddiy mavzu. Doğru bilmezlik uzur buluşu mümkün. Lekin zakattan kaysından kanday mor çıkarışlığı doğrusu da katta babu. İslam'ın 5 de farzından bittesi. Zakat babı diye alakalı kitaplar var. Muhtasar-ı Lukaya'nın şarkı var. Hadrat Rahimahullah'ın kifaye diye kitapları. Şu kitabını açsayız, betefsil aytırken uşattı. Onu okup okup inşallah özleştirip olasın. Rahmet Salamat damlasın ya. olun. Allah Ha. razı Ha. olsun. Madkarim Mardiyev degan profil. Qovoq olish haqida degan profil ochdim. Mikrofonni bosib oling.
Alo. Labbay. Assalamu alaykum ustaz. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve İşten attı mı? Bismillah. İşte yaptı. Ustaz, ben sorularım var idi. O'tib ketgan ota-onani qarz namozini farzandi o'qib bersa bo'ladimi? Yok, namaz ibadeti bir kişinin zimmesindeki ibadet, namaz ibadeti. Başka kişinin okup koyuşluğu bilen sakıt bölmeydi. Lekin namaz okuyalmayı ötüp gitken atasını, anasını, misal için yakınlarını, oşa okuyalmayı kalgen namazıge fidye tolası boladı. Bitti namazının fidyesi bu dini idare her yıl Ramazan ayda çıkarır. Bitti fidye degeni bir kişinin bir küllük taamı degeni. Hazır gününde kaç? Mesela 30 bin vardır, 40 bin vardır. Bir kişi bir madde oturup avukatlanıp toysa şu bir kişi bir küllük taam. Uşa miqdarda bir günde 5 vakit namaz bolsa 5 vakit ki şunu köp köp aytırır. Otgan ota analarının namıdan ota analarının namıdan uşa pulunu birse fidyesi ötedi. Lekin namazını başka adamın namıdan okup koyuşluk caiz mez. Şunu mi? Rahmet. Yana savol versam maylimi? Hop. Ayollarga tegishli masala edi. Yuziga olinadigan turli xil vitaminlar, ukollar mumkinmi shariatda? U vitamin qanaqa vitamin bo'lishi mumkin? Ajinni ketkazishga, yuzni qartirishga, yoki yuzni tortishga shunga qilinadi-da. Ma'lumot o'rnini aytib qo'yaman. Shariatimiz qanaqa qaraydi bunga, mumkinmi, mumkin emasmi? Hop, o'zi aslida ayollar uchun xossatan ziynatlanishni shariat ruxsat beradi. Ba'zan vojib ham deydi. Ayollar erlari uchun, ya'ni bu yerda xos, o'zlarini mahrami uchun go'zal bo'lishlikka majbur. Farz deydi ba'zi ulamolar. Nimaga? Chunki erkaklar o'z ayoliga ko'proq intilsin uchun go'zal bo'lishlikka harakat qilish kerak. Go'zallikka sabab bo'ladigan narsalarni, sabablarni qilish kerak, lekin haddan oshmasligi kerak. Shariat chegarasini so'rayapsiz, Alloh ajr bersin. Shariat chegarasi bor. Tabdilu xalqillah degan chegara bor. Alloh yaratgan xilqatni o'zgartirib yuborish. Bu da chip chiroyliq, hali u yog'ini ishiradi, hali bu yog'iga ukolavuradi, hali qoshini qirib tashab o'rniga chizdiradi, hali labiga botoks qiladi. Bir qarasangiz, avvalgi odam emas, boshqa odam. Keyin qiziqligi qizlar, ayollar bir xil bo'lib ketgan. Chunki bitta joydan, bitta kosmetikadan chiqqan. Unaqa emas. Har bitta ayolni o'zini Alloh bergan xilqati bor. O'sha xilqatda, masalan, yuzni oqartirish, ajinlarini tortishiga sabab bo'ladigan ba'zi kremlarni, balzamlarni shar'iy ma'noda ichida harom aralashmagan bo'lsa, surtish, ular joiz. Joizki haligi aytganimizdek, balki vojib ham. Imom Abu Dovudning sunanlarida alohida hadis bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom erkaklarga xitob qilganlar. Uyinglarga to'satdan kirib kelmanglar deganlar. Uylariga safardan qaytayotgan bo'lsanglar, uyga ogohlantirish berib qo'yinglar. Qaytib kelayotganinglarni, chopar jo'natib qo'yinglar. Kelayotganinglarni u oldindan bilib tursin. Nimaga? To siz kirguncha ayolingiz bezansin. Erini go'zal suratda kutib olsin. Eri uyga kirganda ko'ngli ravshan bo'lsin. Imom Termiziyda boshqa bir hadis bor. Xoyrun nisa iza nazarta sarratka deganlar. Ayollarni eng yaxshisi unga qaragan paytingda seni xursand qiladigani. Ayolingizni, ya'ni turmush o'rtog'ingizni, nikohingizdagi ayolni, ya'ni ayol qarasa xursand qilarkan deb begona ayol aytish tushunilmayapti. Nikohingizdagi ayolni qaragan paytingizda sizni xursand qilsa deganlar. Birinchi sifati. Ida nazarta sarrotka deganlar. Va ida aqsamta abarrakat abarratka deganlar. Agar shu ayolim menga xiyonat qilmaydi, shu ayolim yolg'on gapirmaydi,
şu ayolim şuna kangi ayol deb erkak qasam ichsa, shu qasamiga ya'ni javob beradigan xotin, eng yaxshi xotin. Agar va iza g'ibta hafazatke. Agar g'oyib bo'lsang, seni muhofaza qiladi. Omonatingni muhofaza qiladi deganlar. Demak, mana shu sifatlar, yana bor boshqa sifatlar, mana shu sifatlar ichida birinchisi va iza nazarta sarratke deganlar. Qaraganda seni xursand qiladi. Bu uchun ayol o'ziga qarash kerak. Bizda teskari bo'lib qolgan. Teskari. Bayramga chiroyli bo'ladi. Eng go'zal kiyim bayramga kiyiladi. Bayramga borishdan oldin bir soat oynadan oldida o'tiriladi. Uyda o'ziga qaramaydi. Eski tuski kiyimlarni kiyib oladi, shalpaygan narsalarni o'kirib kirgan odam kampirda o'ylaydi o'zini xotinini. Eng go'zal kiyimni kiyish kerak uyda eri uchun. Tashqariga emasda, hatto ba'zi rivoyatlar bor. Ayol kishi tashqariga chiqarkan atir sepsa, to uyga qaytib kelguncha Allohning la'nati bo'ladi. Uni sepgan atiridan boshqa bir erkak hidlasa, boshqa bir erkakning burniga uning hidi borsa, zinoga tashviq qilgan bo'ladi. Ayol masalasi nozikda, poylab turgan odam ham ko'p. Hozir endi ularni kampir desa, kampirlarni biroz haqorat qilgan bo'lamiz. Bir ikkita anaqala bor. Ana shahiniya, pahiniya degan iskirtellolar bor. Iskirtello Atello yozgan o'zini asarida, Atelloning asarini nechinchi betida bor? Iskirtello degan. Shunaqa xotinlar paydo bo'lgan. Poylab turishadi Abror Muxtor Aliyni gapidan toyilishligini. Men aytaman, qo'llaringdan kelganini qillaring. Biz ayollar to'g'risida islom ta'limotida ayollarning huquqi to'g'risida biz aytgan gapni hech kim ayta olmaydi. Ayol kishining izzati, ayol kishining nomusi, ayol kishining obro' hurmatini islom himoya qilgan. Vaholanki islomgacha ayollar bir tinga qimmat deb qaralgan. Odam deyilmagan. Ayol odam deyilmagan. Erkaklar uchun mol, cho'chqa, eshakka o'xshagan narsa deb tasavvur qilingan. Uzrda men jumla sal qo'porroq bo'lsa-da bu jahiliyatni jumlasi bu. İslam onu insan dedi. An-nisa shaqoiqur rijal dedi Peygamber Aleyhisselam. Bu inqilob idi. Ayollar erkaklarni teng yarmi tug'ishganlari dedi. Demak, hozir anaqala bor. Ulitkami nimadir deydi. Trik. Shunaqa narsalarni qo'yish. Tibbiy ma'noda o'sha yuzni ravshanlashtirishligi, yuzdagi kirlarni olishligi isbotlangan, joiz ularni muammosi yo'q. O'ziga qarashligi yuqorida aytganimizdek ba'zan sunnat, ba'zan vojib bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning ayollari o'rtasida bismillah husn musobaqasi bo'lardi. Oysha onamiz eng ko'p rashk qilardilar. Oysha onamiz Payg'ambar alayhissalotu vasallamning zotan eng mahbubalari. Kimni yaxshi ko'rasiz deganda Oysha deganlar birinchi. Lekin boshqa xotinlarni rashk qilardilar. Bir jangda Sofiya binti Huyay ibn Axtab, Huyay ibn Axtabni qizi bor edi, yahudiylarning qo'mondoni, yahudiylarning raisini qizi. Juda go'zal ayol bo'lgan. Onalarimizdan jonim fido bo'lsin. Mu'minlarning mu'minalarining onasi Sofiya radhiyallohu anha. Juda go'zal bo'lganlar. Go'zalliklari hali musulmon bo'lmaslardan tillarda doston bo'lgan. U kishi asrga asiri bo'lganlarida sahobalar payg'ambar alayhissalotu vasallamga u kishini sovg'a qilishgan. Payg'ambar alayhissalom kelib unga Sofiyaga aytganlar. Xohlasang musulmon bo'l, ozod qilaman ketasan. Xohlamasang ixtiyor sanda deganlar. Musulmon bo'laman deganlar va turmushga o'zlari rozi bo'lganlar. Alloh subhanahu va taolo buyurgan Sofiyani olganlar. Va husn masalasida hammaning tilida bo'lgan u gap. Oysha onamiz kiyimlarini kiyib, burqalarini o'rab borganlar Sofiya onamizni uylariga. Bir ko'rib qo'yaychi, meni Habibimni kundosh, ya'ni kundoshda o'zlariga deb kirganlar. Kirib chiqqanlarda Payg'ambar alayhissalom eshigini oldida turgan ekanlar. Ha, Oysha qalay ekan deganlar. Deganda, "Ha, bitta yahudiyning qizida" deb nos qilib ketganlar uylariga. Bu hadisdan nima olish mumkin?
Payg'ambar alayhissalotu vassalomning ayollari o'rtasida husn musobaqasi borligiga dalil bu. Oysha onamiz zotan, ya'ni o'zlariga qaragan ayol bo'lganlar, lekin shu bilan birga narga ayollarni kuzatyaptilar, boryaptilar. Ko'p gap bor-da, lekin sizning savolingizga menimcha yetarli. Ustoz, kattakon rahmat, juda ham xursand qildingiz muslima ayollar, juda ham xursandsiz. Ustoz, uzr, ozgina dardim ochiladi. Demak, haddan tashqari mumkin emas ekan, lekin anjirlarni ketkazish uchun, oqartirish uchun qilinadigan kosmetologik ukollar mumkin ekan. To'g'ri tushungan bo'lsam agar sizni. Chunki hozir bizga ham qiyin bo'lib qoldi-da, ko'chada kipr yopishtirgan hamma chiroyli qizlar. Kipr yopishtirish mumkin emas, tahorat tutmaydi, labini shirib olgan, endi to'g'ri xunuk ko'rinadi. Ko'p narsalar musulmon ayollarga mumkin bo'lmay qolgan. Namoz qabul bo'lmasligi mumkin, g'usl qabul bo'lmasligi mumkin. Darrov bunaqa narsani qilmasangiz, erkak kishi ikkinchi xato olamanga tushib qoladi. O'shaning uchun bitta katta iltimosim, mana shu musulmon ayollarga joiz bo'lgan, siz aytgandek husn masalasida joiz bo'lgan narsalarni aytib o'tsangiz, barcha musulmon ayollar nomidan juda katta minnatdorchiligimni bildiraman. Va Alloh rozi bo'lsin. Bo'ling. Endi bu haqida ko'p fatvolar ko'p, hattoki qoshlar haddan ziyod qo'pollashib ketgan bo'lsa, uni ham tekis qilishlikka ruxsat bor. Yuzlarda ba'zi ayollarga nisbatan ba'zi tuklar paydo bo'lgan bo'lsa, uni olishga ruxsat bor. Burun misol uchun o'ta qiyshayib ketgan bo'lsa, buni to'g'irlashga ham ruxsat bor. Faqat tabdili xalqillah qilish nojoiz. Tabdili xalqillah. Soch ulash nojoiz. Chunki zotan soch o'zi yaratilgan xilqatdan qo'shimcha yolg'on ko'rsatyapti. Sochlarini bo'yashga ruxsat bor. Qop qoraga bo'yashlikdan qaytarganda zotan, lekin buni hadisida ham biroz tortishuv bor ulamolar o'rtasida. Lekin qoraga bo'yayotganda xinani boshqa rangini qo'shib olsa joiz. Shunda tim qoraga bo'yagan bo'lmaydi. Qoraga aralashtirgan bo'ladi. Unda joiz bo'ladi. Joiz bu. Hatto ulamolar mana hozir siz bu yerda qoboq olish haqida debsiz. Ba'zi ayollarning qoboqlari tushib kelib, ko'zini bekitib qo'yishi mumkin. Shuni olsa bo'ladimi desa, zaruratan bo'ladi. Hatto eri aytsa bo'ladi. Shuni oldir. Unga zarar ko'rinish uchun desa bo'ladi. Tushunarlimi? Zreniyaga ta'sirchi ustoz, mana masalan, meni ozgina zreniya pasayibdi-da, kosmetolog aytdi, zreniyaga qovo olsa bo'ladi, qaytanga qovo zreniyani pasaytirib qo'yadi deyapti-da, men qo'rqmayman. Yo, tibbiyot uni tibbiyot hal qiladi. Tibbiyot agar zarar desa, u zarar. Tibbiyot agar ruxsat bersa, er unga ijozat bersa, shariatda chegarani buzmasa, unda joiz bo'ladi. Tabdili xalqillah degani bu gunoh kabira, lekin o'sha gunoh, masalan, ba'zilar tishini, sog'lom tishini orasini yordiradi, ochtiradi. Shunaqa bir moda ham bo'lgan ekanda. Ilgari qiziq modalar bo'lgan, hali mustaqillik arafalarida. Tilla tish moda bo'lgan. Sog'lom tishi olib tashab, sap sariq tilla tish qo'yib olishardi. Keyin hamma bundan yuz o'girdi, chunki tilla tish o'sha madaniyatni past odamlarga nisbatan deyildi. Lekin asli tilla tish joiz. Kasal tishga joizda. Kasal tishga sog'lom tishni olib tashab tilla tish qo'yish bu gunoh bu. Tushunarligami? Salomat bo'ling. Eri ruxsat bersa qovoq oldirishga, erga gunoh bo'lib qolsa kerak ustoz. Yo'q, yo'q. Erlarni ham o'ylamang. Gunoh bo'lmaydi. Voy, alhamdulillah. Shariatda joiz narsa gunoh bo'lmaydi. Salomat bo'ling. Xo'p. Baxtiyor degan profilashdim ustoz. Xo'p. Qani Baxtiyor? Mikrofonni bosib gapirasiz. Mikrofonni bosib. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, bir o'zimiz inshaalloh Qur'on kursida o'qiymiz, o'shanda bir sizdan bir duo olish niyatida edik. Alloh xayrli qilsin, duodamiz inshaalloh. Xo'p, inshaalloh. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, Alloh o'zini muhofaza qilsin, zehrlaringizni otsin. Qur'onga munosib bo'lish nasib qilsin. Sabring. Xo'p. Katta rahmat. Alloh salomat bo'lsin. O'zimga zulm qilyapman degan profil.
mikrofonu basıp olayım. Savdo haqida savol profilni ochdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillah, rahmat. Domla, biz bozorda savdo sotuv bilan ishlaymiz. Xo'p. 10 15 ta magazinda bor tovarlarni sotamiz. Shunda aytishgan narxlarda, misol uchun bitta tovarda bitta narxda sotiladi deyilgan. Как монополия? Шу нәрсе турымы яки без халыган нәрсәмизне куеп сатсак булар аны товарга? Хоп, монополия ихтикар башка нәрсә. Ихтикарда сатылыйдыган товар халык ихтияҗ малы булыш кирәк. Бугдай, гуруч, ун, шәкәр, яг кебе. Улар да җайиз эмас. Endi ularni hamma do'konlarga bir xil narxda sotasan deb davlat aralashsa joiz. Xalqqa foydali bo'lish uchun ixtikorni oldini oladi. Lekin do'konlar kelishib bir narsani bitta narsa sotaylik desa bu urfga qaraydi. Agar kelishsa al-muslimuna ala shurutihim degan hadisga ko'ra amal qilish kerak. Yo kelishmayman men. Sizlar xohlagan narxingizda kelishaveringlar. Men o'zim bilgan narxda sotaman desa haqqi bor. Tushunarli mi? Rahmat, tushunarli domla. Salomat bo'ling. Efir qo'shilaylikda. Yeyish, tamam. Yig'ilgan chiqish bo'yicha degan profil. Mana uni qo'shib qo'yaylik, bir minut. Kim gapiryapti? Ovozni o'chiringlar. Qolganlarni. Hop, dindan chiqish bo'yicha savol degan profil. Ochilmayapti, kishi nimagadir? Ochilmayapti. Shirk haqida savol degan profil ochdim. Shirk haqida savol. Mikrofonunuzu basıp yaparız. Selamun aleyküm ustaz. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah teşekkür siz bilen yaparız nasip etten çeden bir yere. Selamat olayım. Ustaz sorum bizde taraflarda dinden ozodamizda dindilar ancha yaxshi bo'ldi oldinroq. O'sha Allohga sig'inish, yana qabrlarni ziyorat qilishda borib aylanib, yana nimalar qilishda bo'lganda hozir ham uchrab turibdi. O'sha biz ham bolalikda yoki oldin bu dinni tanimagan bo'lmaganda u anaqa tushuncha o'shalarda biz ham o'shani qilganmiz-da endi o'shani. Savol berasizmi? O'shani tavbasi tavba qilsa kechiriladimi o'sha shirk qilganmiz? Tavba qilsa kechiriladi. Tavba qilsa har qanday gunoh kechirilishligi haqida hadislar bor. At-ta'ibu min adzam kaman la zambalahu. Gunohdan tavba qilgan odam xuddi gunoh qilmagandek bo'ladi. Shirk qachon kechirilmaydi? Tavbasiz o'tib ketsa. Shirk tavbasiz o'tib ketgan odamdan qiyomat kuni kechirilmaydi. Tavba qilgan odamdan kechiriladi. Payg'ambar alayhi salatu va salomning atroflarida bir qancha sahobalar avval shirk keltirgan holatda bo'lgan. Ko'pchiligi o'sha
Mekke müşriklerinin safıda buluşken. Keyinçelik onu terk kılışıp, İslam'ı kabul kılışken, tavba kılışken Allah Teala keçirdi onları. Hop. Yine bir tıkladım bu arada. Hop. Ha, bir Rusya'da işlerimiz de. Hop. Bu şey. Üzüm yetiştirdiğimiz. Üzü, biz yetiştirgen üzüm. Vino bu kitap çıkarlattı. Vino param ki alkol koyuşuladı onge. Yani bazen insan işle karışıyoruz. O şey de mu endi biz topayotgan pul harom qoladimi, gunohga sherik bo'lamiz mi endi? Xo'p, uzum sotayotgan odam uni aniq mas qiluvchi ichimliklar uchun topshirishligi joiz emas. Endi ba'zi joylar bor. Misol uchun deylik, faqat shunga mutaxassislashgan. Boshqa rizqi yo'q ularni. Ular nima qiladi? Butun boshli shahar bütün başlığı kışlak. Fakat şu bilen şugullanadı. Ular ne makaladı dese? Ta ki halal rızkı kegünce zarurat yüzesinden eğer zarurat bulsa ulamalar onge icazat beredi. Bu zaruratını her bir adam özüden kiltirip alıp çıkarmaydı. Zarurat ne? Uşa adamın başka keler cayı yok. Uşanı yemese öled. Bola chaqasi ham xarajda qolib ketadi. Shunaqa da ijozat beradi. Lekin boshqa imkoniyati bor, sharoiti bor o'rinlarda mas qiluvchi ichimliklar uchun uzum tayyorlashlik joiz emas. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam mas qiluvchi ichimliklar haqida 10 ta odamni Alloh la'natlaganini aytganlar. Shularning bittasi o'sha mas qiluvchi ichimliklar uchun uzum yetishtirib beruvchi odam. Tushunarlimi? Çünlerle rahmet istiyoruz, Allah razı olsun. Sağ olun. Cihat hakkında savalım var ya tuhafım. Hı-hı. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ustaz yaksın. Elhamdülillah. Savol berasizmi? Turkiyada yurganimda bir ikki kishi bilan gaplashdim. O'zbek millatidagi insonlar, o'zimiz O'zbekistonda yashaydigan insonlar Turkiyaga borib, Amir Temur boshqalar, sizlar hammani kofir nima deb gapirdi? O'sha nimani orqasidan ustoz? Bitta millatdagi, bitta nimadagi, bitta yurtda yashayotgan odamlar nimani orqasidan shunaqa qilyapti? Hech tushunolmayapman. Xo'p, bu haqida ko'p gapiryapmiz. Bir odamni kofir deyish yo ilm asosiga suyangan bo'lish kerak. Hujjatlar qoyim bo'lish kerak. Qozilar uni mahkamada tasdiqlashi kerak va bir qancha narsalardan keyin isbotlagandan keyin uni kofirligini aytish qozini ishi. Qozi aytadi uni. Endi yana kim aytadi desa jinoyatchilar aytadi. Jinoyatchilar o'zlarini qilayotgan jinoiy faoliyatlarini xato ekanligini, jinoyat ekanligini aytib turgan odamlarni kofirga chiqarishadi. Yoki munofiqqa chiqarishadi. Yoki adashganga chiqarishadi. Nimaga? O'zlarini jinoiy faoliyatlarini qo'llab quvvatlash uchun. Zotan ularni basharasini ochayotgan odamlarni obro'sizlantirish, ularni jinoyatlariga yo'l qidirish xolos. Mana hozir Shovotlandiya masalasi ko'pchilik kuzatdi. Shovotlandiya masalasida 5 ta odamni o'limiga sabab bo'lgan Shovotlandiya restoranini qasdan borib kechqurun 5 litr benzin sepib yoqib yuborgan bola meni munofiq deyapti. Qo'y beraman hozir sizlarga. Agressiyani ko'rasizlar, agressiya. Salom. Din ulamosi bo'lib, Allohning haqqini g'ibat qilish mumkin, biroq lekin sani qilayotgan ishlaring hammasi munofiqda
alomati. Sen katta edin şu patkeçi. Sen ilk olsun casıptı ben tanıyızmandır. Katta sen tanıysan bana kaçan korkarsın. Yok ki sen ya Şuhrat müsait mi kim? Sana kimlik indiyem? Buna kimlik indiyem? Sana bu bir şey hamı. Bile sana indiyem. Bak kopak bir televizyonu az kurulardı rüt başımız. Sana hiç ki sana. Hamı. Sana şuna fitne uyuşturur sana devlet. Ben fitne uyuşturur. Ben içkiymiş ben. Kazi yol demokçu. Ben içkiymiş ben. Münafıkmış ben. Bu kişi yani gıybet kılıngan mazlum ekerler. Agresiyanı kalan. Agresiyanı. İşit cemaası kolüge kural alıp Müslümanlarının başını alarken Müslümanlarının kanını akızarken şuna agresiye kılardı. Bu dindar bu kaldı bu böyle. Namaz khan bu kaldı. Şimdi bu ben hiç kaçan bir adamın burnu kanaşlığını, onu tuhmat kılınışlığını tarafından olmaz mı? Lekin bu bola, bu bola kıyan cinayetini arkasından kastan ot koygen. Beşte adam yanıp ölgen. İkide 63 yaşlı, ikide 23 yaşlı, bitte 21 yaşlı kız ölgen. Yanıp gitgen. Onu, ben real suratlarını gördüm. Etleri cüncüküp getirdi. Bu reaksiyonu karayın. Ham Türklerde şuna kamakallı var. Ham suçlu, ham küçülü. Ham günahı var. Aybı var, ham kalbi taza bunu. Ahvallı karaylar. Riyaksana karaylar. İşlerin hammasi munofiqda alomati. Sen katta edin şu patkeçi. Sen ilk olsun casıptı ben tanıyızmandır. Katta sen tanıysan bana kaçan korkarsın. Yok ki sen Şuhrat müsait mi kim? Sen kimlik indi ya? Bunu ben katta tanıyayım ben. Tanımayayım ben. İşitken yapıge düşünmeydi. Bizni munofiq, kafir deydigen şunaka katıllar. Katıl adamlar. Bizni munofiq kazzob deyotganlar jakuy tezaklar. Bizni munofiq deyotganlar jinoiy faoliyatga qo'l ura turib, o'sha aybini biz aytib qo'yganimiz uchun bizni obro'sizlantirish maqsadida aytayotgan odamlar. O'zbekchasi ham g'arlik, ham peshkillik bo'lar ekan. Ham o'zi g'ar, ham qalbim toza deydi bular. Voy, 5 ta odamni o'ldirgan seni qilgan ishing. Bu endi peşi op getti de, yani ne deydi onu? Umurbat kamak cezasını aldı. Endi bunu yanında Rüstem degen bolani ham umurbat kamak cezasını bir işti. Hakikatte bunlar ortasında bu narsa bugün bu geldiğini sud tekşiradı. Ben onu tuhmat tarafdarı emas men. Kimdir tuhmat kılsa cevap beradi. Ben bu gaplarını yapırken de her daim aittim. Sudiyeler üç kıl boladı. İkitesi cehennemge ketadı, bittesi cennetge ketadı. Doğru hüküm çıkargeller cennetge boradı. Mana shunaqa odamlar bizni kofir deyapti. Yana bir ikkitasi bor edi, ana nima edi? Xotinlarni kiyimini kiyib olib, to'ylarga borib, yuz ko'zini bottekis, shottekis qilgan bitta hezalak, mana chiqqan munofiq deyapti. Men munofiqmishman. Atlas ishdan kiyib olgan o'zi. Shuni opasi kelibdi meni uyimga, opasi. Opasi aytibdi menga. Meni ukam deydi, erkak bo'lib katta bo'lganda nimaga uni deydi, manaqa deyapsiz. Sen dedim, ukangni atlas shiton kiyib, erkak men deb to'yma-to'y yurgan atlas shiton kiyganni to'g'rilamaysanmi? Meni oldimga nima kelding dedim. Keyin qarab xijolat qildi. Ketdi. Opasida biroz vijdon bor ekan. Yana bittasi chiqibdi, qarang. Yana qo'yib beraman sizlarga hozir. Hozir qo'yib beraman. Hozir 1 minut to'xtab turing. G'alati Dubayda bu nima nima bilan olib ketdi bu? Bu ismi? Hozir. Bismillah. To'xtab turinglar, qo'yib beraman. Yana bittasi chiqibdi. Kuchiyski o'zlaricha. Kuchanga sallarni. O'zidan ko'cha yasab olgan. Hozir nimaga bu internet yaxshi emas? Bu ham Shovatlandiya to'g'risida aytibdi. O'zi qachon drandletlar bo'lsa chiqib menga gapiryapti. Jakuy tezak o'tiribdi. Ana u kampir. Kampir onaxonlar meni ma'zur ko'rasizlar. Bu kampirlik nomiga ham dog tushirgan bitta sharafsiz chiqib olib u ham gapiryapti. Maktabinimish litsenziyasi berilmagan. Stay. Kel ko'rsataman litsenziyani. Sallaga. Qiziq, bu internet yo'qolib qoldi menimcha. Xullas yana bittasi chiqibdi shunaqa.
Meni gapiryapti. Xodim masalaga uni qo'yib beray, o'rni keldi-da hozir. Kim sizni kofir deydi, deyaptilar-da. Mana aytaman hozir, kim meni kofir deyishligini. Xo'p. Chiqmayapti-ku. O'rtaga qana qo'ysak bular ekan. Allahümme salli ve sellim ve barik. Bunu internete mi yok? Kullas. Şovatlandiya to'g'risida. Menga har xil turli gaplarni gapiribdi. Bir sotoq o'zi. Abror san ko'p gapirib olibsan, anaqa edi, El Chapo'larni gapiribsan, Pablo Escobar'larni gapiribsan, debdi. Pablo Escobar, El Chapo'ga o'xshagan odamlar O'zbekistonda hukm surishligini xohlayotgan bo'lsalaring, qotilni tarafini ollaring. Shunaqa dedim. Hali ham aytyapman bu gapni. Sutni ko'rib keyin gapir debdi. Sutni ko'rib chiqdim hammasini. Nafaqat ko'rib chiqdim, ularni hamma o'rtoqlari, birga o'tirgan bolalar bilan gaplashdim. Birga o'tirgan bolalari bilan gaplashdim, o'tirgan bolalari bilan. Qancha-qancha birodarlarning shikoyatini eshitdim, shikoyatini, musulmonlarning nima qilganlarini eshitdim men, ko'rdim. Aqling yetsa kel. Bu TikTok'ga borib olib bizga sakragandan ko'ra kel asnomaniga keltirib beraman, keyin aytgan gapingga gaplashamiz. O'zbekistondamizda O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha gaplashamiz. Yana bittasi yozibdi mana bu. Dilnur Atlasishdan bor. Dilnur. Nima debdi? Abror debdi, ko'chani da'vo qiladi-yu, men qachon ko'chani da'vo qildim? Sotak, men ko'chani da'vo qilmayman. Anaqani farg'onalik bir bolani ustidan yozgan mana deb meni arizamni ko'rsatyapti. Ko'cha qonunlariga yurmayman-da men. Ko'cha qonuni bilan agar gaplashaman desang ham strechni ariza terpilalik hisoblanmaydi. Strechni ariza. Buni sen bilmaysan-da, chunki sen o'zing terpilisan, Dilnur. Yomon alam qilyaptimi senga? Alam qiladi. Xullas Jihod haqida savolim bor degan birodarimizga gap shu. Nimaga sizni kofir deyishadi? O'sha bolalarni yo qo'li qon jinoyat qilib qo'ygan, jinoyatini jihod deb nomlab olgan. Yoki jinoyat sababli qochib ketgan odamlar jinoyatini qochib ketishligini hijrat deb nomlab olgan. O'sha odamlar bizni yoqtirmaydi. Bizga ayblaydi. Yarim yalang'och yurgan anu otarchilar bor. Ko'kat yeb yuradigan. Ular chiqib meni nima deydi? G'ibat qilish harom, qalbim toza deb qo'yadi. Hijoblilarni hammasini ko'rganman deb qo'yadi. Xo'p, do'stlar shunaqa. Men o'zimni birinchi plan qahramon safiga qo'ymayman. Biz sizni bir birodaringizman. Yoshim katta bo'lsa akangiz, tengdosh bo'lsa birodar, kichik bo'lsa ukangizman. Shu millatni ichida kim xoinlik qilayotgan bo'lsa, kimligiga qara o'tirmasdan gapirdimmi? Kimligini e'tiborga olmasdan aytdim. Xoinning xiyonatini gapirdim. Gapiraman bundan keyin ham. Kusherbayev janoblarini hurmat qilamiz. Millatni g'amida, tashvishda yurgan odam, deputat, xalqni ishonchini qozongan odam. U ishonchni suiiste'mol qilmaslik kerak dedim. Deyman bundan keyin. 5 ta odamni yoqib yuborgan jinoiy to'da. Nariga odamni men hozircha qo'shib aytayotganim yo'q. 5 ta odamni yoqib yuborgan odamni tarafini olish to'g'ri emas. Masalani siyosiylashtirib bunaqa qilib yuborish to'g'ri emas. O'lgan odamlarni dardi hasratini hech kim to'g'rilab bera olmaydi. O'lganlarni qaytadan olib kelib tiriltirib bera olmaydi. O'shalar bizni jinoyatchi deyapti.
agressiyasini qarang bularni, agressiyasini. Agressiv odamlar, ya'ni biz aybdormiz bularni qotil ekanligini aytib. Yana nima deyapti mana bola? Nima deydi? Qadar deb qo'yadi. Qadar ekan, qadar bo'yicha o'lgan ekan. Buni aybi yo'q ekan buni. Qadar to'g'ri. Seni ham jazoga mustahiq bo'lishing ham qadar. Nafirru min qadarillahi ila qadarillah. Hazrat Umarning gaplari. Qadardan qadarga qochamiz. Na'am. Qadar ikki xil bo'ladi. Bittasi mubram qadar bor. Hech kim aralasha olmaydi unga. Undan hech kim javobgar emas. O'zbek millatini ichida tug'ilishligim qadar. Bundan men javobgar emasman. Alloh meni nimaga o'zbek millatda tug'ilding demaydi. Lekin millatga xiyonat qilsam javob beraman. Bu ham qadar. Alloh asrasin. Kimni farzandi bo'lish, o'g'il bola, qiz bola tug'ilish qadar. Lekin o'g'il bola o'g'il bolaligiga javob berib yashash bu qaror bu, qadarning qarori. Javob beradi odam. Qisqaroq o'zi gap shu. Xatoimizni shar'iy ilmiy asosda keltirsin. Doim bo'ynimizga olib kelganmiz. Xatomi xato. Uni xatoni xasbo'shlashga hech kimni haqqi yo'q. Uni xasbo'shlamaymiz ham biz. Xatoni bo'ynimizga olamiz. Lekin o'zini jinoyatini oqlash uchun ularni jinoyatchisan deganimiz uchun, sen qotilsan deganimiz uchun bizni munofiq degan odamlar shaxsiy manfaati bor. Qo'porroq qilib aytaymi? Taloq qilingan xotinni guvohligi erga nisbatan olinmaydi. Zotan taloq qilingan. Uni alami bor. Albatta eriga nisbatan o'shunaqangi negativ fikrda bo'ladi. Bular ham shunaqa odamlar. Negativ fikrda bizga nisbatan. Nimaga? Aybini aytib qo'ydik biz. Qotillik ikki xil bo'ladi birodarlar. Birinchisi qasddan odam o'ldirish bor. Qasddan odam o'ldirishni shar'iy ma'nodagi jazosi o'lim. Qasddan odam o'ldirsa. Qasddan emas, xataan odam o'ldirib qo'ydi. Nima bo'ladi? Xataan odam o'ldirib qo'yganning jazosi o'lim bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Xun bo'ladi. Xununi to'laydi. Bitta insonning narxi, ya'ni o'lganning xunning narxi taxminan 50 ming, 60 ming dollar atrofida. Bu ham jazo oladi. Xataan qildim deydi. Xataan nima mashinada haydab ketyapsiz? Bilmadingiz, yo'lingizga odam chiqdi, urib yubordingiz. Tashavorgani yo'q. Siz nima qanday qilib qonun qoidaga amal qilmasdan urib yubordingiz? Xataan bo'ldi. Bu bola borib yoqqan. Qasddan yoqqan. Ming xil ehtimol bo'ladi deb o'tdi. Ichkarlarni tekshirdim deyapti. Tekshirdim, ko'rdim, odam yo'q edi deyapti. Boshqasi aytayaptiki, o'sha ichkarida ana Aziz degan bolani ofisda yotgan bo'lsa kerak, yoqib olgan deyapti. Dalillar surishtiradi, sudni ishi, tergovni ishi. Men ishim emas. Lekin natija nima? Desa, natija odam o'lgan. Hech kim buni gapirmayapti. O'zini oqlarkan bizni munofiq deyapti. Rasul Qushirbayevga aytayapman men. O' do'stim, birodarim, millat uchun qilayotgan xizmatingiz bosh ustiga, lekin qotilni tarafini olish to'g'ri emas. Qotilni faqat Alloh hukm qiladimiz. Unda mahkama nimaga kerak? Mashalloh, inshaalloh bo'yapti bu ham endi. O'zidan ja taqvodor yasab olgan. Hammaga agressiya ko'rsatyapti. Eshit shunaqa edi. Eshit shunaqangi agressiya ko'rsatardi. O'zi xatokor, qotil, jinoyatchi qarshi tarafdagi odamga agressiya ko'rsatadi. Sizni meni kofir deydi. Munofiq deydi. Ha, endi men senga aytib qo'yay, hoy sen. 5 ta odamni o'limiga sabab bo'lgan. Namozxon. Senga aytib qo'yay, kimni munofiq, kimni kofir ekanligi Allohga ayon. Senga emas. Shuni endi yetkazib olamikin, ichkarida o'tiribdi, lekin advokatlar yetkazsa bo'ladi, ko'rsatishadi. Dadalari ko'rishib turadi. Dadasiga rahmim keldi, to'g'risi.
Bu masalani ham gapirmoqchi edim, jumlani bosiga qo'shmoqchi edim. Yaxshi siz savolingizdan misol tariqasida ko'rsatdim. Men dalil bilan gapiryapman har doim. Kim bizni munofiq deydi? Qotil. Odam o'limiga sababchi bo'lgan odam bizni qotil munofiq deyapti. O'sha jihod jihod deb yurganlar bizni kofir deyapti. Nimaga? Ularni qilib yurgan o'yinlari siyonistlarning qo'lidagi yollanma askar ekanligini isbotlab qo'ydik biz. Shuning uchun bizni munofiq deyapti. Allah ıslah kısın, selamet buluyorlar. Hop. Havas Khan diken profesörüm. Yine bir de savalım var idi, özür dilerim. Hop, yine bir de saval var iken. Cihat hakkında savalım var. Ben özüm kafede işliyim. Bu boş kanarsa hakkında, ben özüm kafede işliyim ben. Karakalpoğustan'dan köp kızlar gelip işliydi. Onlar suhbat kılaman. Ula bilan gaplaşsam, dindan bir ikide savol beraman, bollar, kızlar kelimesini bilmaydi. Oşalarga yozup, nima qilaman, tushuntiraman, şunu hiç tushuntirib, nima qiloma yapman. Qanday qilsam, ularga yetkizib bera olaman. Yo, ular qo'rqmaydi shu narsani. Lekin, man musulmonman deb o'zini aytadi. Shuni qanday qilib yo'l bilan da'vat qilib, o'sha narsani tushuntirishim mumkin ularga. Harakat qilyapman, tushuntira olmayapman. İşte odamlarga. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytganlar, odamlarni gapirmasdan da'vat qilinglar deganlar. Bu qanday bo'ladi deganda amal bilan. Siz o'zingizni amalingiz, xulqingiz, qilayotgan ishingizdagi muvaffaqiyatlaringiz bilan odamlarni ergashtiring. Odamlarga kelib la ilaha illalloh de, demang. Hatto halok bo'layotgan, vafot etayotgan bemorga ham la ilaha illalloh degin deb bo'lmaydi. Nimaga? U aks ta'sir berishi mumkin. Sen menga buyruq qilyapsan deb teskarisini qovurishi mumkin. Balki siz ularda axloqingiz bilan, go'zal muomalangiz bilan, muvaffaqiyatingiz bilan ularni qalbida muhabbat qozonsangiz, ular sizga nisbatan hurmat ko'rsatsa, o'zi kelib so'raydi. Qanaqa qilib bunaqangi go'zal oqibatlarga erishyapsiz. Nima sababdan siz bunaqangi yaxshi insonsiz desa, musulmonchilik deysiz. Nima musulmonchilik? Keyin keltirasiz. Mana shu kalima bor, islom ta'limoti bor deysiz. To'satdan borib turib islomga savol bersangiz, to'satdan unga borib har xil gapni gapirsangiz, ming xil muhitdan chiqib kelgan odamlar sizga nisbatan negativ bo'lib qolsa, oldiga barier qo'yib olsa, keyin gapingizni eshitmaydi. Sizni odamlar gapingizni eshitishligini ta'minlashingiz kerak. Siz odamlarga nafaqat ovqat, non berish, balki mehr berish kerak. Odamlarga salom berish kerak. Odamlarga omonlik berish kerak. Odamlarga ishonch berish kerak. Sizga ishonadigan inson ekanligingizga ularni qanoatlantirishingiz kerak. Da'vatning uslubi shu. Yusuf alayhissalotu vassalom zindonda 10 yildan oshiq yotganlar. Shu muddat ichida atrofidagi hamma odamlar bu kishidan kelib masala so'raydigan odamga aylangan. U kishi da'vat qilmaganlar. Xulqlari bilan, odamlarga xizmatlari bilan ularni ko'nglini ovlaganlar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom sayyidul qavm xodimuhum deganlar. Odamlarning sayyidi, ularni lideri ularni xizmatchisi deganlar. Xizmat qilish kerak ularga. Insonni inson o'laroq o'rtada kelishimiz mumkin bo'lgan jihatlar bilan kelishtirishimiz kerak. Odamni farzandi o'shalar ham. Mushrik bo'ladimi, kofir bo'ladimi, murtad bo'ladimi? Odamning farzandi. Bir yo'ni, bir jihati bilan bizni qarindosh shu odam. Demak, birlashsak bo'ladigan joyimiz bor. O'sha birlikni topib u bilan gaplashish kerak. Sen ham odam farzandisan. Seni ham Alloh yaratgan. Seni ham o'rning bor. O'sha jihatlardan birlashishimiz mumkin bo'lgan jihatlarni ko'paytirish kerak. Kalimada birlashishlik kerak. Vijdonda birlashish kerak. Niyatlarda birlashishlik kerak. Maqsadlarda birlashish kerak. Duolarda birlashish kerak. Birlik shu bilan bo'ladi. Masjiddagi bitta saf bilan gina birlik bo'lmaydi. Saf ham muhim. Lekin hayotda birlikka asos bo'lgan ko'p narsalar bor. Kabamiz bir, Qur'onimiz bir, payg'ambarimiz bir, Robbimiz bir. Shunga o'xshagan birliklar kerak. Duolarimiz bir bo'lishi kerak.
maqsadlarimiz bir yo'l atrofida bo'lishi kerak. Har kim o'ziga tortmaslik kerak ko'rpani. Siz da'vat qilarkansiz, da'vat amalingizda ufurib tursin. Gapirmang. Men hayotimda odamlarga buni qil degandan ko'ra o'shani qil demasdan turib ko'proq natijalarga erishganman. Men erishdim demaydi, Alloh shu bilan yaxshi natijalar bergan. O'sha natijalarga erishish nima bilan bo'ladi? Axloq bilan bo'ladi. O'zimizni tutishimiz bilan bo'ladi. Va o'zingiz shunday bir hurmatga, shunday bir maqomga Alloh taolo tomonidan erishsangiz, endi o'sha maqomni shaxsiy manfaatga ishlatmaslik kerak. O'sha maqomni Robbim bergan maqom deyishingiz kerak. Ana shu da'vatning eng kuchli ta'siri. Islom butun dunyoga tarqarkan 90% da'vat bilan tarqagan. Axloq bilan tarqagan. 10% ba'zilar 10% ga ham bormaydi deydi. Jang bo'lgan. Qolgan hammasi insonlarning qalbini fath qilgan. Islomda mana dinga majburlash yo'q degan qoida bor. Chunki islomni majburlab odamlarning qalbiga singdirib bo'lmaydi. Islom insonlarni inobati bilan, ularni o'zini qiziqishi, intilishi bilan qabul qilinadigan deydi. O'shanda haqiqiy islom bo'ladi. Lekin ularga majburlab tushunmagan narsasini kiydirib, tushunmagan narsasini o'rab qo'ysangiz, u siqilishni boshlaydi. Dindan nafratlanishni boshlaydi. Dindan uzoqlashadi, og'ir deb o'ylaydi. Shuning uchun Rasululloh aytdilar: "Bashiru va la tu'assiru, yassiru va la tu'assiru, bashiru va la tunaffiru" dedilar. Osonlashtiringlar, qiyinlashtirmang. Bashorat bering, nafratlantirmang dedilar. Inson tushunmasa nafratlanib qoladi. Yangi roza tutgan odam savol beryapti. Mazasi qochib qopti. Tuprugisini yutsa bo'ladimi deyapti. Roza odam. Bir kishi aytib tuprugini yutib bo'lmaydi dermish. Peshingacha tupuribdi yerga bechara. Og'izlari qurib mazasi qochib qopti. Din, din rahmat o'laroq kelgan. Payg'ambar rahmat o'laroq kelgan. Payg'ambar odamlarni qatl qilish uchun, birovlarni kofir deyish uchun, birovlarga qiyin narsani yuklash uchun kelmagan. Alloh taolo dinda haraj qilgani yo'q. Alloh subhanahu va taolo dinda qiyinchilik qilgani yo'q. La yukallifullohu nafsan illa vus'aha. Nafsga u ko'tara olmaydigan ishni Alloh yuklamadi. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu bir joyda namoz o'qidilar. Yo'q, Muoz ibn Jabal. Namoz o'qidilar, Baqarani zam qildilar. Namozda. Bir odam safni shunday buzdida alohida o'zi namozini o'qib ketdi. Keyin kelib payg'ambar alayhisolatu vasallamga shuni shikoyat qildi. Shu namoz o'qiyman desam, Jobir Muoz uzun sura o'qiyordi, tashqariga chiqib ketdim dedi. Payg'ambar alayhisolam Muozni chaqirdilar. "Hey Muoz, hal anta fattan?" dedilar. Sen fitnachi misan dediler. Odamlarni dindan sovutmoqchi misan dediler. Namozga imomga o'tadigan bo'lsang yengil o'qi. Chunki orqada qariyalar bor, orqada beva bechoralar bor, orqada zaiflar bor, bemorlar bor. Ularga og'ir qilma dinni dediler. Din yengillik, din samohat. Bir kunda dinga kelib qola olmaydi, dinni tushuna olmaydi bir kunda. Bir kunda uni qalbiga iymonni kirgizib qo'ya olmaymiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari bir qancha odamlarni iymonga kir deb majburlamaganlar qo'lida turgan bo'lsa ham. Qo'lida turgan odamni. Xohlasang musulmon bo'l deganlar. Makkadan Madinaga hijrat qilganlarda 3 kishi bo'lishgan. Payg'ambar alayhissalom, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallohu anhu alf marrat. Uchinchisi Abdulloh ibn Urayqit degan odam. Abdulloh ibn Urayqit yo'lchi edi shu. Yo'l ko'rsatadigan odam edi. Lekin musulmon emas edi. Shu odam payg'ambar alayhissalomni ma'lum bir adad tuya uchun Madinaga olib borib qo'yishlikni va'dalashdi. Madinaga olib borib qo'ydi, o'shatdan qaytdi orqaga. Haqqini oldi. Payg'ambar alayhissalom musulmon bo'l deganlarida, "Yo ota bobom dini menga kifoya" dedi. Ketdi, majburlamadilar. Din
Rahmat bu. Rahmat suvi Alloh xohlagan bandalarga yetib boradi. Endi shu yerda yana bitta tasavvufiy qoida bor. Hech qachon o'zingizni kimdirman demang. Va atrofingizdagi odamlardan o'zingizni ustun qo'ymang. Da'vatchi hech qachon o'zini ustun qo'ymasligi kerak. Men nima durman? Men sababli hamma meni eshityapti. Men sababli men odamlar baxt topyapti. Bu o'tda xunuk narsa. Beodoblik bu. Hatto ba'zi ulamolar buni shirk degan. Shirki xafi bu. O'zingizni kimdir demang. O'zingizni nollashtiring. Nolmiz biz, nol. Fa'ili mutlaqni esdan chiqarmaslik kerak. Har ishni Alloh subhanahu va taolo qiladi. Bizni Alloh taolo sababchi qilsa, boshimiz osmonga yetadi. Chunki Hazrat Aliga payg'ambar alayhi salom, "Ey Ali, sen sababli Alloh bir kishini hidoyat qilsa" deganlar. Sen hidoyat qilsang demaganlar. Sen sababli. Quyosh chiqib nuri tekkan hamma narsadan senga afzal deganlar. Boshqa rivoyatda humurun na'am deganlar. Qizil tuyalardan ham afzal senga deganlar. Demak, da'vatchiga ko'p narsa muhim. Birinchi o'rinda ilm kerak, ikkinchi o'rinda o'shunaqangi samimiylik bo'lish kerak. Odamlarni qalbini fath qila bilish kerak. Ularni xizmatini qilish kerak. Ularni yengil og'irini yengil qilish kerak. Ularga nisbatan shunda muhabbat qozonadi. İman muhabbat asosiga qurilgan. Muhabbatni ko'rgandan keyin odamlar duv islomga kirgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni namoz o'qiyotganlarida tuyaning ichbori bilan ustilariga tashab qo'ygan odamlar. Uhudda tishlarini sindirishgan. Toifda toshboron qilishgan. Shu odamlarga kelib turib idhabu va antumut tulaqo deganlar. Men qasos olmayman deganlar. La tathriba alaykumul yawm. Bugun sizlarga hech kim madomat qilmaydi. Ketaveringlar, bo'shsizlar deganlar. Bu rahmatni ko'rganda, bu samimiylikni ko'rganda odamlarning qalbi muhabbatga to'lgan. Qaytib kelib, "Ya Allohning rasuli, biz sizni nima desangiz, tayyormiz" deyishgan. Vahshiyga payg'ambar alayhissalom, "Bo'ldi, iymoningni qabul qildim, ko'zimga ko'rinma" deganlar. Vahshiyni dod faryodini o'qing, asarlarda turibdi. Menga eng katta jazo Rasululloh bor joydan qochib ketardim deydi. Eng katta jazo. Lekin muhabbat shunaqangi qattiq bo'lganki, shu qilgan gunohini qanaqa qilib yuysam bo'larkin deb yurgan. Keyin Musaylamatul Kazzobni shu o'ldirgan. Payg'ambarlik da'vosini qilgan Kazzobni. Da'vat qilmoqchimisiz? Alloh barakot bersin. Lekin uni uchun sizda sabablar bo'lsin. Dinni yomon ko'rsatib qo'ymang. Og'ir ko'rsatib qo'ymang. Odamlarni dindan nafratlantirib qo'ymang. Nafratlanib yurganlar bahona qiladi zotan. Hozir ateistlar bor. Bizga tashab qoladi. Nima emish? Biz ularga dinni yomon ko'rsatganimizmiz. Oy, senga hech ham dinni yomon ko'rsatmaganmiz. Dinning go'zalligini qo'ldan kelgancha aytib kelyapmiz biz. Sen zotan dinni o'zing yomon ko'rasan. Chunki din senga zino qilma deydi. Sen zino qilasan. Din senga mast qiluvchi narsalarni ichma deydi. Sen ichasan. Din ota-onangga yaxshilik qil deydi. Sen ota-onangga oq bo'lgansan. Dinni oq padar. Sen o'zi zotan otangga oq bo'lgan odamsan. U narsalarni berkitib dindan ayb qidirasan. Yo'q. Javobgar emas din senga deymiz. Lekin haqiqiy samimiy bo'lgan odamlarga dindan umuman ma'lumoti yo'q, lekin samimiy insonlarga dinni xulq bilan yetkazishimiz kerak. Ularning qalblarini egallashimiz kerak. Shunda yaxshi bo'ladi. Salomat bo'ling. Xo'p. Ustoz, qattiqroq Alloh razı olsun. Salomat bo'ling. Oxirgi savolga imkon beramiz. Havasxonmi? Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Assalom va rahmatullohi va barakatuh. Savolim yaqin orada bizni fotiha qilishganda, ya'ni unashtirishganda. Keyin siz hijobni yaqinda o'ragan ekansiz, ro'zada o'ragan ekansiz deb gumonda bo'lishib, ular to'xtatishdi to'yda. Hozir shunda Fatiha kuni bizga $500 pul berishgandi. Shundan $300 ni biz xarajatlarga deb olib qoldik. Qolgan
olib kelgan sovg'a salomlarini berib olib ketishdi o'zlari bilan. Shu unga rozi bo'lishganda endi yaqin shu kunlarda qarorlardan qaytib o'sha pulni ham qaytib berasizlar deyapti. Keyin biz YouTube'ga kirsak, muftiy hazratlari u qaytarilmaydi o narsalar degan ekan. Shunga biz shu pulni nima qilsak bo'ladi? Uni biz qarzlarimizga bersak bo'laveradimi? Shuni nima qilsak bo'ladi, ustoz? Alloh o'zi xayrli qilsin. Ya inshaalloh yaxshilikka bo'lsa, inshaalloh. Alloh baxtingizni ochsin, o'ylagandan afzal juft halol ato qilsin. Tez kunlarda ko'zingizni quvontirsin. Lekin bergan savolingizga ikkinchi tarafga aloqador bo'lganligi uchun javob bera olmaymiz. Ikkinchi taraf yo'q. Bu masalada o'sha o'zingizlarni mahallangizlarda u tomonni eshitsa bo'ladigan odamlarni aralashtirib, o'rtada bitta domlani, ahli ilmni, masjidni imomini yoki birorta ahli ilmni aralashtirib, o'sha ikki tarafni bitta majlisda guvohligida yechib bersin. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Shunday. Tushunarli. Yana bitta savolim bor edi. Xo'p. Alam Najroh surasini juma kuni o'qilsin 104-da deyilgan ekan. Shunda juma kuni qaymoqlarni payshanbadan jumaga o'tar kechasimi yo juma namoz tugagunchami shuni ham bir qator iltimos. Kim aytgan ekan shuni o'qilsin deb? YouTube'da eshitdim 104-da o'qilsa mushkullari oson bo'ladi. Shunaqa deyilgan ekan. Tahajjudda 314-da juma kuni 104 o'qilsa mushkullar oson bo'ladi deyilgan ekan. Uni men bilmas ekanman lekin. Shunga qaysi mahalga qayam bo'ladi deb vaqtiga noma'lum bo'lgan ekan. Ko'rish kerak, lekin haligi agar mustajab duolar degan kitobdan o'qib bergan bo'lsa, kimdir shundan aytgan bo'lsa, ko'pincha unda zaif narsalar bo'ladi. Lekin bu degani alamna shiroh laka sodroq bilan boshlanadigan inshiroh surasini o'qib yursa bo'laveradi. O'qish to'g'ri emas degan gap yo'q. O'qiyverasiz. Lekin faqat duo bilan bas. Ish yurishishligida inson harakat bilan ham bo'lish kerak. Duo parallel ketaveradi. Ish yurishishligida inson saharda turish kerak. Sahar turgan odamga Alloh rizq taqsim qiladi. Doim pokiza tahoratda yurish kerak va qiladigan ishiga qo'l urish kerak. Dangasaga Alloh taolo omad bermaydi. Qiladigan ishlarini sergak holda Allohdan so'rab harakat qilaverish kerak. Va bunaqangi duolarni vaqti aniq palon vaqtda qilinsin deyilmaydi. O'qiyverasiz. Juma vaqtida o'qiyverasiz. Farqi yo'q. Tajribalarga suyangan bo'lishi mumkin siz aytayotgan narsa. Tajribalarda shuni 100 marta o'qidi, 104 marta o'qidi. Mushkuli oson bo'ldi. Tajriba bu. O'qiyverasiz. Lekin unga suyanib qolmaysiz. Mushkulingizni oson qiladigan zot Alloh. Buni esdan chiqarmang. Salomat bo'ling. Rahmat ustoz. Sog' bo'ling. Qadrdonlar barchalarga tashakkur. Bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Haq subhanahu va taolo dini diyonatda qadamlarimizni sobit qilsin, o'zi rozi bo'ladigan ishlarga muyassar musharraf qilsin. Savol bergan birodarlarimizga Haq subhanahu va taolo ilm talabi ajrini bersin. Bizlarga ham ilm talabi ajrlarini bersin. Savol bera olmay bu suhbatni eshitib turgan birodarlarimizga ham Haq subhanahu va taolo afzal ajrlar, mukofotlarni o'zi ato qilsin. Dunyoda ilm majlisida birlashtirdi, jannatda ham shu kunlarni eslab yurish barchamizga nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته